Hammaga salom, sizlar bilan Analysis Films kanali. Bugungi videoda sizlar bilan Tepaga qarama filmini tahlilini qilamiz. Qanunda videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling va biz boshladik. Astronomlar yangi kometani kashf etadilar va uning trayektoriyasini hisoblab chiqib, 6 oydan keyin u Yer bilan to'qnashishini bilib olishadi. Bu esa imkoniyatning mavjudligiga va sayyoradagi barcha hayotga chek qo'yadi. İki olim Amerika Qo'shma Shtatlar prezidenti bilan aloqaga chiqishga harakat qilishadi, lekin u yerda ular o'zlariga ogohlantirishlariga ishonch hosil qilishmaydi. Tepaga qarama 2001-yilgi Amerika apokaliptik qora komediya film bo'lib, Adam McKay tomonidan yozilgan, prodyuserlik qilgan va rejissyorlik qilgan u. Unda Amo Glenandor DiCaprio, Jennifer Lawrence, Rob Morgan, Jonah Hill, Mark Reynolds, Trailer Perli, Timothy Chalo rol ijro etadi. Hyper Project Industries va Bluegrass Films tomonidan ishlab chiqarilgan film 2019-yil noyabr oyida e'lon qilingan va Paramount Pictures tomonidan bir necha oydan keyin Netflixga sotildi. Lawrence aktyorlar guruhining birinchi a'zosi bo'ldi. DiCaprio McKay bilan ssenariyga tuzatishlar kiritishdi. Qolgan aktyorlar tarkibi 2000-yilgacha qo'shildi. Tasvirga olish dastlab 2000-yil aprel oyida Massachusetts shtatida bo'lishi kerak edi, biroq davom etayotgan COVID-19 pandemiyasi tufayli kechiktirildi. U oxir-oqibat 2020-yilning noyabrida boshlandi va 2021-yilning fevralida yakunlandi. Don't Look Up Tepaga qarama filmi 2001-yil 10-dekabrda Netflix'te 24-dekabrdan boshlab namoyish etilishni boshladi. Film olimlardan ko'proq ijobiy fikr oldi. Tepaga qarama milliy ko'rib chiqish kengayishi va Amerika kino instituti tomonidan 2001-yilning eng yaxshi 10 filmlari bila deb topildi. U 4 akademiya mukofotiga, jumladan eng yaxshi film, 4 Oltin Globus mukofotiga, jumladan eng yaxshi film musikali yoki komediya va 6 nominatsiyani oldi. Film Amerika yozuvchilari gildiyasining 74-chi mukofotiga eng yaxshi original ssenariy nominatsiyasida g'olib bo'ldi. Film Netflixda bir necha hafta ichida eng ko'p tomosha qilingan soatlar bo'yicha yangi rekordni o'rnatdi. Sujetga keladigan bo'lsak, KDBSKI Michigan shtat universiteti astronomiya fanlari nomzodi. Nomzod ilgari noma'lum bo'lgan kometani topadi. Uning professor doktor Randall Minding u taxminan 6 oy ichida yer bilan to'qnashuvini tasdiqlaydi va butun sayyora bo'ylab yo'q bo'lib ketish hodisasini keltirib chiqaradi. NASA topilmalarni tasdiqlaydi va ularni sayyoraviy mudofa muvofiqlashtirish idorasi rahbari doktor Teddy Oglesport DBSD va Mike bilan birga Oq uyga topilmalarni taqdim etadi. Ular prezident Jenny Orlean va uning o'g'li shtab boshlig'i Jason tomonidan befarqlik bilan kutib olinadi. Film davomiyligi 2,5 soatgacha cho'ziladi. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizga obuna bo'ling va video yoqqan bo'lsa like bosing. O'z izohingizni esa kommentariyada qoldiring. Sizlar bilan Analysis Films kanali bo'ldi. Xayr, sog' salomat bo'ling.